Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz sevgan va kutgan kanal Turfa olam. 2018-yildagi ilk roligimizni sizga taqdim qilayotganimizdan juda, ishoning juda xursandmiz. Dinozavrlarning avlodlari bo'lmoq alligatorlarning bugungi kunda 3 turi borligi fanda aniqlangan. Biroq, yaqinda Shimoliy Karolina shtatidagi Charlotte River Sound hayvonot bog'ida qish faslida aniqrog'i muzda ham istiqomat qila oladigan alligator borligi isbotlangan. Aytishlariga qaraganda, ushbu alligator muzdan burun qismini chiqarib turgan holda butun qishni o'tkazish xususiyatiga ega ekan. Yashashga bo'lgan ishtiyoq hamma jonivorlarda bo'lgani kabi alligatorlarda ham borligi ma'lum bo'ldi. Shu va shu singari bir-biridan ajoyib jonivorlar haqidagi turli xil ma'lumotlarni sevimli kanalingiz Turfa olamning hozirgi roligida tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. 2018-yilning 9-yanvaridagi aniq ma'lumotlarga qaraganda, Tinch okeanidagi Cook orolining Murray Beach sohillarida 63 yoshli kitlar bo'yicha mutaxassis Nan Hauserni buni tasavvur qilish qiyin albatta. 22 tonna vaznga ega bo'lgan kit yo'lbars swan akuladan saqlab qolgan ekan. Ushbu vaziyat hozirda butun dunyoni hayratga solyapti. Kit Nan Hauserni o'zining ulkan qanotlari panohiga olgan va uni yetmaganday akuladan himoya qilish uchun suv yuzasiga ham ko'targan. Bu holatni Nan Hauser akulani ko'rgandan keyingina tushungan ekan. Uning ulkan taassurotlarga boy hayrat bilan aytishiga qaraganda, Nan Hauser 28 yildan buyon kitlar bilan shug'ullanar ekan. Aniqrog'i kitlarni o'rganar ekan. Akulalarga yem bo'layotgan boshqa kishilarni ham kitlar qutqarishini tilab, keyingi ma'lumotga o'tamiz. Bu ma'lumot to'g'risini aytsak, bizni hayron qoldirdi. Nima emish bugungi kunda Yer sayyorasidagi eng keksa gorilla Angliyadagi Longleat safari bog'ida uyqusida, diqqat qiling, uyqusida olamdan o'tibdi. Yana nima emish o'sha gorillaning nomi? Niko bo'lib, u alohida televizorga ega bo'lgan hovlida istiqomat qilgan ekan. 1980-yilda Shvetsariyadan Angliyaga olib kelingan gorilla Niko yashagan uy endilikda bizningcha boshpanasiz kishilarga berilsa ajabmas. Nikodan ham keksa gorilla hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilar ekan. Bu endi o'tib tushdi to'g'risi. O'sha gorilla nima emish 1956-yilning iyul oyida tavallud topgan ekan. O'sha gorilla o'ylashimizcha 2 qavatli hovlida istiqomat qilsa kerak. Turfa olamda qoling. Bundan da qiziq ma'lumotlar hali oldinda.